Пиздец, asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q bir gram ham. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой комфорт zonadan chiqib ketadigan mani дух i bor, yurak bor, ебан. Bu qaysidir bitta долбоёб "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deb qo'ysa, hammasi shu gulli ko'rpasini ustiga yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deb нихуя harakat qilmaydi. Kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chichib ketishini. Ебан, bo'lmasa turib harakat qilmasang, ебан, u Instagram, TikTokdagi долбоёб larni kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma. Harakat qil, bo'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab. Qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Chidolmadi, sabr qilolmadi. Birovlarni fikriga qo'ygan holatda дальше до конца bosish kerak. Unaqa qilib o'tirib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma". Babuya.